Hurmatli obunachilar, sizlarga chiroyli molni, zo'rini, baqladan yaltiroq mollarni ko'rsataman. Albatta, like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Ha. Hurmatli obunachilar, molni ko'rdingizlarmi, sifati ko'rdingizlarmi, коробка ga qaranglar. Ena. Ena. Og'a, pul necha so'm buni? 30 million aytib turibdilar, hurmatli obunachilar. Ena. Ko'rdingizlarmi? Hammangizga nasib qilsin shunday mollarni boqish. Ena. Tufalan. Necha so'm so'raldi? Bilmadik, hammasini to'g'ri biladi. Ha, ena. Lekin tufalam zo'r mol ekan. Ena. 120, 25 oshib borsa 30, undan ham ziyod kelishi mumkin. Ena. Hammangizga nasib qilsin shunday mollarni boqish. Ena. Nomer qo'yamizmi, og'a? Ayting. 99dan 968 93 93. Necha so'm bo'lsa beriladi bu? 29. 29 million bo'lsa beriladi ekan, o'rtoqlar. Ena. Bo'yni bu ko'ring. Ena. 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 Lekin tufalam zo'r ekan lekin. Ena. Shunday mol qilib yurgan og'alarimiz bo'lsa, shu videoni tashlab qo'yasizlar, albatta like bosib qo'yasizlar. Mashalloh deb kommentariya yozaverasizlar. Pulni arziymi, arziymi yozinglar. Ena.